Lekin o'zimizni katta yo'l ishqibozlar akalarimiz, xudo xohlasa, 2,5 mingtaligimiz yo'l olmoqda, xudo xohlasa. Ko'rib berasizlar, firmamiz Teploman. Снег larimiz to'rtli, ichidagi лист larimiz o'ta baquvvat bo'ladi. Xudo xohlasa, bu bitta xususiy maktabga. Xo'p, 2,5 mingtalik deganlarga bu yerda mingtaligimiz. 1000 kvadrat joy, xudo xohlasa, eshib yuboradi isitishni, расход o'ta kam bizniki ekan. Bu 750taligimiz. Bitta baho berasizlar. Лайк, подписка ayamaysizlar. Xudo xohlasa, o'ta chiroyli, bexijolat. 150, 200, 300, 400, 500 ketaveradi, akalar. Xudo xohlasa, заготовка larimiz boshlaganmiz. Уже tayyor. Pastda nomerni qoldiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aloqaga chiqib olasizlar. Toshloq tumanida ofisimiz bemalol.